Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Hammasi dadamga sotka olib bermasangiz, o'zimni o'ldiraman deya xarxasha qilgan kunimdan boshlandi. Axir kollejimizdagi kursdoshlarim qo'lidan bir emas, bir nechta sotka o'tib ketdi-yu, menda yo'q. Hatto qanday boshqarilishini ham bilmasdim. Agar shu turish sotkasiz yuraversang, uyda qari qiz bo'lib o'tirib qolasan, dedi birga o'qishga qatnaydigan dugonalarim ichida Sitora deganlari. Qolganlari afsuslanib tasdiqlashdi. Kursimizdan 3 qizning to'yi bo'ldi. Uchovi ham SMS orqali tanishgan. Hozir qo'lingda telefon bo'lmasa, it qaramaydi-yu. To'g'ri aytding, Siti, dedi Mohinur. Mohi, ko'ngli tegadi demaysan-a? Dadasi olib bermasa nima qilsin? Dadasi zo'r odam-u, lekin eskicha fikrlaydi-da, deya oraga tushdi eng yaqin dugonam, mahalladoshim Fotima. U katta yo'ldan mahallamizga qarab burilib ketayotganimda hamdardlik bildirgandek Sitining orqasidan gapirdi. O'rgildim sotkali boyvachchadan. Dadasi ipodromda kuni bo'yi arava tortishini ayam aytgandilar. Bir ko'pni ichida aytib izza qilay dedim-u, yana ag'bag'ini o'yladim. Seni dadang bozorning oldi biznesmeni. Seni yer u ko'kka ishonmaydi. Hayron qolaman, lekin bitta telefonga arzitmaydi. Qizlarda mana bunday chaqib oladigan gaplarini eshitmaydi-da. Agar ozroq yig'ib yurgan puling bo'lsa, menga ber. Senga telefonimni berib, o'zim boshqasini olaman. Qayerdan olding desalar, potiniki deysan qo'yasan. Men unga javob berishga ulgurmasimdan darvozamizga yetib keldim. Indamay uyga kirib ketdim. Hovlida dadam uzumlarni xomtok qilayotgan ekanlar. Salom ham bermay ho'ngrab yig'lab yubordim. Tokkaychini qo'llarida tutgancha dadam kelib boshimni siladilar. Gulnora, ona qizim, kim seni xafa qildi? Domlalaringmi? Yo'q, siz xafa qildingiz dada. Dugonalarimning ichida past qildingiz. Yer yorilmadi-yu, yerga kirmadim. Bunaqa sassiq gaplarni eshitganimdan ko'ra o'lganim yaxshi edi. Bitta temir qutiga meni arzitmadingiz-a, deya dadamning bag'ridan silkinib chiqdim. Iye, sotkani janjali degan. Hali ham o'sha gapni ko'tarib yuribsanmi? Yoshlarga bu matoni nima keragi bor? Darsingga xalal beradi. Ko'cha-ko'yda qulog'iga telefonini qo'yib yoki bo'yniga osib risobka qilib yurgan qizlarni ko'rsam jig'ibiyronim chiqadi. Men biznesmenman. Har doim mijozlarim so'rab turadi. Birovga zivanoq qiladigan bo'lsam, pulini o'ylab gapni qisqa qilaman. Ular talaba bo'lib, to manziliga yetguncha gaplashib ketaveradi. Pulni qayerdan oladi? Yoki homiychalari bormi deb xayoling ketadi, qizim. Ulardan ibrat olma. Siz vahimachisiz, xasissiz dada, egri ko'ngilsiz. Ular yo'lma-yo'l qo'shiq eshitib ketadi-ku, dedim ilk bor dadamning ko'zlariga tik qarab. Katta yo'lda qo'shiq eshitish kerakmi, Guli? Mashinani yo'liga chiqib qolsa-chi? Paq etib mashina urib ketsa, o'zi qizlar yo'lda ham hayol surib yuradi. Har kuni avariyalar sodir bo'lyapti. Baraka topgur, hammasiga shopir aybdor emasdir. Bir boshga bir o'lim, ajali yetgan Norin tog'amga o'xshab yonboshlab o'tirib ham o'lyapti-ku. Endi kollejga ham bormayman. Endi mendan qutulasiz. O'zimni o'ldiraman. Bir sotka uchun-a? Ha, meni aqlli qizim mayda gaplardan ustun turadi. Bolaligidan so'zishga qo'ydim. Badiiy kitob o'qitdim. Oq-qorani ajratsin deb chet ellarga olib bordim. Inglizchani, ruschani, karischani o'rgansin dedim. Nazokatli bo'lsin deb pianino olib berdim. O'qituvchi yolladim. Endi otangning gapidan 4-5 ta churvoqi dugonalaringning xushomadi aziz bo'lib qoldimi? Ma, sim karta qo'yib olarsan. Eng so'nggi rusumdagi Nokia. Lekin hafsalamni pir qilding, qizim, deya dadam telefonining orqasidan sim kartasini olib, qo'limga tutqazgancha qizarib-bo'zarib tok tagiga ketdilar. Dadamni o'z prinsiplaridan chekinishga majbur qilganimdan biroz dilim xira bo'ldi. Biroq
ertasi kuni dugonalarimning voy voy deb angrayib qolganlarini ko'rib barini unutdim. Men endi har taraflama kollejda birinchi edim. Adashib tushgan qo'ng'iroqlar biroz asabimga tegsa-da, endi men uzundan uzun seriallarni esnagancha hayajonimga qo'shilib ko'rib o'tirmasdim. Bitta qo'ng'iroq keldimi, ila-chila turib o'z xonamga kirib ketardim. Dugonalarim bilan qanday kiyinishimizgacha kelishib olardik. Yo'l-yo'lakay bir-birlarimizni rasmga tushirardik. Yigitlardan qo'ng'iroq kelsa, tanishaylik desa, har xil mazax so'zlar bilan ustidan kulardik. Shu biz barimiz telefon jinnisiga aylandik. Testni o'ylama, telefon orqali birorta ustozimiz aytib turadi. Pulini bersak bo'ldi-da, deya bir-birimizni repetitorga borib vaqt sarflab o'tirma deya yo'ldan urardik. Oradan 3 oy o'tdi. Bitiruv imtihonlari, diplom ishi boshlangan paytlarda bir yigit qo'ng'iroq qildi. Alo, Dila. Uning ovozi juda yoqimli va o'ktam edi. Dila emasman, Gulaman. Siz kimsiz? Ha, Gula. Uzr, sizni Dila debman. Anavi qora sochli dugonangiz bor-ku, ko'zlari katta-katta. Potiymi? Ha, uni nomeri o'chib ketibdi. Aytib o'rasizmi? Sizni tanimadim-ku. Taniysiz, ismimni o'zingiz eslamaguncha aytmayman. Qizlar meni unutsa juda xafa bo'laman-da. Men unga Fotimaning telefon raqamini berdim. Uzr Gula, yana bir dugonangiz bor edi-ku, doim sizlar bilan birga yuradigan. Sitini aytyapsizmi yoki Mohinimi? Ikkalasini ham. Raqami bo'lsa, iltimos ayting, tug'ilgan kunimga taklif qilmoqchi edim. Men ularning ham raqamlarini berdim. Qiziq, u kim ekan? Kursdoshlaridanmi, sinfdoshlaridan yoki begona? Begona bo'lsa, meni raqamimni qayerdan topdi? Dugonalarimni qanday taniydi? Ertaga kollejga borsam, hammasi aniq bo'ladi qo'yadi deb uyquga ketdim. Tong saharda yana qo'ng'iroq bo'ldi. Xavotirlanib ketdim. Ayamga budilnik qo'yganman, dars qilmoqchiman deya taskin berdim. Ayam yoqasiga tuf-tuflagancha chiqib ketdi. Ayam ketganlaridan keyin, "Alo, kimsiz?" dedim, raqamiga ham qaramay. "U men Gulaxon. Tuni bilan sizni o'ylab uxlolmadim. Tongni sizning yoqimli ovozingiz bilan boshlay deb niyat qildim. Sizni tanimayapman. Nahotki kechqurun suhbatlashgandik. Darhol esingizdan chiqib ketdimmi? Aytgandim-ku, qizlar meni unutsa juda xafa bo'laman." "Iya, sizmi?" "Ha, men o'shaman, o'sha. Siz menga kumushdek dildor, men sizga Otabekdek yor bo'lsam ne ajab. Unda Zaynablar ham ko'pmi? Balkim siz shunday unutaversangiz, Zaynabga ham yo'l ochiladi-da", dedi. Tongi uyquni yaxshi ko'rsam-da, toza havoga yuz tutgim keldi. Qo'limga test kitobchasini olib, supaga chiqib o'qiy boshladim. Ammo xayollarim poyintar-soyintar bo'lganidan ko'zim o'qirdi, shuurim qabul qilmasdi. O'sha noma'lum yigitni Zaynabdan qizg'ana boshlagandim. Ehtimol ulardan biri dugonalarim bo'lib chiqar. Qo'ng'iroq qilishga yuzim chidamadi. Sabr qilaychi, u kim ekan? Poti ikkalamiz bizning darvozamiz oldida uchrashdik. "Ketdikmi?" dedi u jilmayib. Negadir ko'zlari yonib turar, xursandligidan dasti uzun sumkachasini aylantirib, goh osmonga otib olardi. "Tinchlikmi? Og'zing qulog'ingda?" "So'rama, yigitim telefon qildi." "Qanaqa yigiting? Yo'q edi-ku", deya yuragimga xavotir qo'ndi. Yo'q edi, endi bor. O'ziyam kechasi bilan gurunglashdik. Hozir sim kartamda 1 sent ham yo'q. Tong otsin, o'zim pul tashlayman dedi. Ismi nima? Bilmayman. Adashib tushgandi. Bir-birimizni ovozimizdan sevib qoldik. U mendan qaysi rangdagi atirgulni yoqtirishimni so'radi. "Naqqis san'atasi deysan. Oq atirgulni", dedim. Qaysi faslni yoqtirishimni so'raganda, "Kuzni", dedim. Xazonlarni bir-bir bosib shitirlatib yurishni yaxshi ko'raman dedim.
unda kuzda ko'rishamiz dedi. Boya yozni desam bo'larkan. O'rtada yoz turibdi. Uni bo'lsa hoziroq ko'rgim kelyapti. U senga Otabek, kumush haqida gapirmadimi? Yo'q, ovozingiz Yurjinnikiga o'xsharkan deb qish san'atasidagi qo'shiqlarni menga jo'natdi. Shu kuni Mohiy, Siti ham kim bilandir telefonda tanishgan. Men indamay qo'ya qoldim. Chunki ularning raqamini berganim uchun o'sha noma'lum yigit qo'ng'iroq qilgandir degan tusmolim bor edi.